Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh, hurmatli yurtdoshlar. Hammangizni juma yomi bilan muborakbod etamiz. Bugungi chisomiz 21 iyun 2024 haftamizning juma kuni azizlar. Jumaga kelinglar. Katta savob bo'ladi, ajr yoziladi, savobi iya bo'lasiz. Xorazmda havo issiq. Mana. Barchamizni bosib kelgan qadamlarimiz Alloh taolo xayrat va savoblar bersin. Xudoyim shu barchamizni xodimlarimizga fayz va baraka ato qilsin. Farzandlarni oxirgi tug'ilganda sog'-salomat qilsin. Yoshlarimiz kelajakda ilmli, xushlu, aqlli, solih farzandlar bo'lsin. Elimizni, yurtimizni rivojlantirsin. Afg'on farzandlar bo'lsin. Allohumma salli va sallim va barik ala Muhammad. الله أكبر الله أكبر الله أكبر Thank you.